Manda ingliz tilidan B1 sertifikat borki, men o sertifikat bilan qaysi institutda topshirsam bo'ladi? Mana qancha ball beradi? Ha, Shahina, endilikda B1 darajadagi sertifikatlaring bilan ham institutga topshirsang bo'ladi. Faqat bu maksimal ballning 75%ni beradi. Bu 30 ta savolning 22 tasini ishlab beradi degani. Agar yo'nalishingda ingliz tili birinchi blogingdagi fan bo'ladigan bo'lsa, B1 darajadagi sertifikating senga maksimal 93 balldan 69 ball beradi. Agar yo'nalishingda ingliz tili ikkinchi blogingdagi fan bo'ladigan bo'lsa, maksimal 63 balldan senga bu 47 ballni olib beradi degani. B1 sertifikatlari bilan har qanaqa institutga topshirsang bo'ladi. Faqat maslahat beraman, imkon qadar balli past yo'nalishlarga topshirishingni. Bu yo'nalishlar qaysi ekanligini men yaqinda Telegram kanalimda onlayn bepul master-klass o'tyapman. Ushbu master-klassda DTM savollarni oson ishlash texnikasini hamda yo'nalish tanlab berish, qaysi yo'nalishlarga topshirsak o'qishga kirish imkoniyatimiz yuqoriroq bo'ladi, o'shalarni to'liq maslahatini berib o'taman. Telegram kanalimga ulanib olish uchun Instagram profil shapkasida link qoldirganman. O'sha link orqali o'tib olsang bo'ladi. Hamda Instagramga podpiska tashlab qo'y, bundan ham ko'proq yangiliklardan qolib ketmaslik